Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabgacha kanalning a'zolari. Ingliz tilini boshlang'ich grammatika darslarini davom etamiz. Bugungi darsimizda present perfectning vaqt iboralarini o'rganamiz. Avvalgi darsimiz davomida present perfectning yasalishi va undagi for va since vaqt iborasi farqini o'rgangan edik. Bugun qolgan barcha present perfectda biz bilishimiz kerak bo'lgan vaqt iboralarini o'rganamiz. Mavzuni boshlashdan oldin ingliz tilida hol degan narsada to'xtalib o'tishim kerak. Ingliz tilida hol 3ga bo'linadi. Payt holi, ravish holi, o'rin holi. Payt holi asosan vaqtni bildiradi. Misol uchun ertalab, har kuni yoki dushanbada, seshanbada kabi paytni, vaqtni bildiruvchi so'zlar payt holi vazifasini bajarayapti. Ravish holi. Ravish holi asosan ish harakatining qanday holatda bajarilganligini ifodalaydi. Misol uchun doim, odatda, tez-tez, kamdan-kam kabi so'zlar ravish holi bo'lib keladi. O'rin holiga to'xtaladigan bo'lsak, ish harakat bajarilayotgan vaqt sharakat bajarilayotgan narsaning joyini, o'rnini bildirib keladi. Misol uchun stol ustida, xonada, sinfda deb o'rin joyini bildirib keladi aslida. Agarda ja bo'lmasa, ravish holini farqlolmay qolsangiz, paytni bildirmasa yoki o'rin joyini bildirmasa bu albatta ravish hol bo'ladi. Masalan, hech qachon degan so'zni olaylik. Hech qachon degan so'z na vaqtni bildiradi, na o'rin joyini bildiradi. Shuning uchun bu ravish holiga misol bo'ladi. Ularning gapda tartibi bilan tanishib chiqadigan bo'lsak, asosan payt hollari gapning boshida yo oxirida keladi. Masalan, misolga qaraylik. I go to school every day. Men har kuni maktabga boraman. Har kuni degan so'z, ya'ni every day bu yerda payt holi vazifasini bajarib kelyapti, gapni so'ngida kelgan. Yuqorida aytganimdek, gapni boshida yo oxirida keladi, buni farqi yo'q. Every day I go to school deb aytsam ham xato bo'lmaydi. Ravish holi. Ravish holining gapdagi o'rni doim egadan keyin asos fe'lidan oldin. Agar gapda yordamchi fe'l bo'layotgan bo'lsa, yordamchi fe'ldan keyin keladi. Misol uchun I always go to school. Men doim maktabga boraman. Bu yerda doim degan so'z ravish holi vazifasini bajarib kelyapti. Uning gapdagi o'rni egadan keyin, ega aydan keyin asos fe'l go'dan oldin keladi. Agar yordamchi fe'l bo'lsa deydi, yordamchi fe'ldan keyin keladi. Masalan, inkor gapdan olaylik shu holatda. I don't always go to school. Men doim maktabga bormayman gapida. Do yordamchi fe'l. Shu sababli do yordamchi fe'l bo'lganligi uchun always undan keyin qo'llanilyapti. Ushbu holatda notni always'dan keyin qo'llab qo'ymang. Notdan keyin always ishlatiladi. Ya'ni I do always not go to school bo'lib qolmasin. Bu xato bo'ladi. O'rin holini gapdagi o'rni doim o'zgarmas. Bir xil qolipda keladi, gapni oxirida keladi. Boshida ishlatilmaydi. Misol uchun, there is a pen on the table. Stol ustida ruchka bor. Mavzuga qaytadigan bo'lsak, bugungi o'rganadigan vaqt iboralarimizni gapda joylash tartibi xuddi mana shu qoidalarga asoslangan holatda bo'ladi. Shu sababli mavzuni boshlashdan oldin bu haqda ma'lumot berishni afzal deb bildim. Demak, mavzuni boshlaymiz. Mavzuyimiz present perfect vaqt iboralari. Biz o'rganishimiz kerak bo'lgan birinchi vaqt iborasi bu already so'zi. Already ravish holi, tarjimasi allaqachon. Ravish holi bo'lganligi sababli gapdagi o'rni aytganimdek, asos fe'ldan oldin ega va yordamchi fe'ldan keyin keladi. Present perfectda have yordamchi fe'l sifatida ishlatiladi, shu sababli doim have'dan keyin ishlatiladi. Ya'ni ish harakatining allaqachon bajarib bo'linganligini ifodalaydi. Masalan, I have already read this book. Men bu kitobni allaqachon o'qib bo'ldim. E'tibor bergan bo'lsangiz, have yordamchi fe'l, read asos fe'l. Ikkovining o'rtasida joylashmoqda. Keyingi misollarga qaraymiz. Gavhar has already done her work. Gavhar ishini allaqachon qilib bo'ldi. Mansur has already told the truth. Mansur haqiqatni allaqachon aytib bo'ldi. Keyingi vaqt iborasi just, hozirgina. Ish harakatining ayni vaqtda tugallanganligini bildiradi va hozirgina deb tarjima qilinadi. Buni ham gapdagi o'rni xuddi already niki kabi, chunki bu ham ravish holi vazifasi keladi gapda.
I have just read this book. Men bu kitabı hazırgına okup oldum. Yaki, Yafar has just done her work. Yafar işini hazırgına kılıp bol. Mansur has just told the truth. Mansur hakikatini hazırgına aytıp koydu. Üçüncü. Vakti boramız always, daim sözü. Gaptagi o'rni already va just kabi. Bu ham ravish fe'li vazifasiga keladi. Ya'ni yordamchi fe'ldan keyin asos fe'lni oldin joylash kerak. Farrokh has always wanted to go to London. Farrokh doim Londonga borishni orzu qilgan. 4-chi vaqt iboramiz recently, yaqinda, hozirgina. Bu ham ravish fe'li vazifasiga keladi. Shu sababli gapdagi o'rni ravish fe'li qayerda joylashsa, recently ham ana o'sha yerda joylashadi. Javohir has recently published the book. Javohir hozirgina kitobni nashr etdi. Recently bilan justning farqini to'xtaladigan bo'lsak, just ayni damda ish-harakat tugallanadi, a recentlyda ayni zamonda bo'layotgan ishlar nazarda tutiladi. Lately yaqinda, hozirgina. Asosan darak gaplarda ishlatiladi, so'roq va inkor gaplarda doim gap oxirida keladi. Misollarga diqqat qiladigan bo'lsak, Gavhar has lately read this book. Gavhar bu kitobni hozirgina o'qib bo'ldi. Darak gapda kelganligi uchun yordamchi fe'ldan keyin asos fe'ldan oldin ishlatilyapti. So'roq bilan inkor gaplarda gap oxirida kelishi shart va majbur. Has Gavhar read this book lately? Gavhar bu kitobni yaqinda o'qidimi? Yoki inkor gapda kelayotgan bo'lsa, Gavhar has not read this book lately. Gavhar yaqinda bu kitobni o'qimadi. Ushbu holatda has Gavhar lately read this book deb aytish xato. Yoki Gavhar has not lately read this book deyish xato. Boisi lately so'roq va inkor gaplari doim gapning oxirida ishlatiladi. 6-chi vaqt iboramiz ever so'zi. Ever qachondir deb tarjima qilinadi. Asosan inkor va so'roq gaplari ishlatiladi. Inkor gapda have has notdan keyin fe'l uchdan olinishadilar. So'roq gapda egadan keyin fe'l uchdan olinishadilar. Buni oddiygina qilib aytish mumkin. Inkor gapda xuddi ravish holi qayerda kelsa inkor holatda xuddi shu yerga keladi. So'roq gapda egadan keyin ishlatish afzalroq. Misol uchun so'roq gapiga qaraydigan bo'lsak, have you ever been to Samarkand? Qachondir Samarkandda bo'lganmisiz? Bu vaqtda have ever you been bo'lib qolishi xato. Boisi so'roq gapda ravish holini gapdagi o'rni egadan keyin yordam asos fe'lidan oldinga joylashgan holatda bo'ladi. Ya'ni shu misolga qaraydigan bo'lsak yana qaytadan have you ever been. Ushbu holatda yuqorida aytganimdek have ever you bu qolmasin, bu xato. Inkor gapda ravish holi qayerga kelsa o'sha yerga keladi. Ya'ni yordamchi fe'l va not inkor yuklamasdan keyin asosiy fe'ldan oldinda bo'ladi. Misol uchun no, I have not ever been to Samarkand. Yo'q, Samarkandda qachondir bo'lmaganman. Bundan tashqari, how long degan vaqt iborasi ham mavjud bo'lib, qancha vaqt deb asosan so'roq gapda ishlatiladi va gapdagi o'rni doim so'roq gapning boshida bo'ladi. Darak gapda, inkor gapda how longni ishlatish xato. Misol uchun, how longdan keyingi qism joylash tartibi present perfect so'roq gap shaklida bo'ladi. How long have you lived here? U yerda qancha vaqt yashagansiz? Yoki how long have you read this book? Bu kitobni qancha vaqtda o'qib bo'ldingiz? Keyingi vaqt iborasi yet. Hali ham deb tarjima qilinadi va asosan inkor va so'roq gapda gap oxirida ishlatiladi. Misol uchun Kamola has not done her homework yet. Kamola hali ham uyga vazifasini qilmadi. Yoki have you not done your homework yet? Siz uyga vazifangizni hali ham tugatmadingizmi? Ya'ni inkor va so'roq gaplarda kelgan holatda ham gapning ma'nosi inkorda bo'lishi kerak. Birinchi va ikkinchi gapda ham, ya'ni so'roq inkor shaklida kelyapti, ikkinchi gap have you not done your homework yet tarzi. Siz hali ham uyga vazifangizni bajarmadingizmi tarzi. Aytganimdek, yet hali ham ma'nosida inkor va inkor ma'nosidagi so'roq gapda gapning oxirida ishlatiladi. Garchi ravish fe'li bo'lishiga qaramasdan. Never, hech qachon.
doim darak gapda ishlatiladi, lekin gapga inkor ma'no beradi. Shu boisdan bilasiz, ingliz tilida ikkita fe'l ikki, ikkita fe'l bir, ikkita inkor, ikkita o'tgan zamon birga kelmaydi. Shuning uchun never bor joyda inkor shakl not ishlatilmaydi. Misol uchun I have never been to London. Men Londonda hech qachon bo'lmaganman. Buni I have not never been to London deb aytish xato. Aytganlik never'ni o'zi darak gapda kelib, gapga inkor ma'no yuklaydi. Hech qachon not bor joyda never qatnashib qolmasin. Shunday qilib, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Qoidalarni umumiylashtirayotgan bo'lsak, ravish hollarining asosan katta qismi yordamchi fe'ldan keyin asos fe'ldan oldin keladi. Ba'zi birlari yet yoki lately'ga o'xshaganlari gapning oxirida ham kelishi mumkin. Buni faqat endi qoidalarni o'qigan holatda bilish mumkin. Agar videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysangiz bo'lgani. E'tiboringiz uchun rahmat.